بسم الله الرحمن الرحیم احمد محمد تورسوننگ دنیانه تبردکن بیوکلر کتاب دن صلاح الدین ایوبی فضیلتلی انسان سلطان صلاح الدین ایوبینین گزل انسانی فضیلتلر فیلدگی حوصلنرلی خسلتلر هنوز گچه تلرده داستان بولیب کلیبده اونین آلی جنابلگی رحم شفقت قهرمانلیکلر عدالت پرورلگی odamiyligiga dalolat qiluvchi ko'plab voqealar borki, bular hatto uning muxoliflari tomonidan ham tan olingan. Uning nihoyatda kamtarligi, hamma narsada Allohga tavakkul qilishi birgina quyidagi so'zdan ham ayon bo'lib turardi. Misrdagi hokimiyatni qo'lga olganidan keyin u xotiralarida shunday satrlarni bitib qo'yadi. Men uchun barchasi amakim bilan bo'lgan yurishlardan boshlandi. U Misrni qo'lga kiritgach vafot etdi. Shundan so'ng Alloh menga o'zim kutmagan hokimiyatni berdi. Ayrim tarixiy manbalarda o'sha paytdagi hukmdor Nuriddin Zanjiy bilan Salohiddinning oralari buzilib qolgani, Nuriddin hatto unga qarshi urush ochmoqchi bo'lganiga ishoralar bor. Ayrim muarrixlar esa Nuriddinni zaharlashgan degan taxmin ham qilishadi. Salohiddinning o'zi keyinchalik bu haqda shunday so'zlagan: Nuriddin bizga qarshi yurish qilmoqchiligi haqidagi xabarni oldik. Kengashimizning ayrim a'zolari unga qarshi chiqishimiz va u bilan barcha aloqalarni uzishimiz kerak deb hisoblashardi. Ular qattiq qarorlanib, unga qarshi jangga chiqaylik va uning yerimizga bostirib kirish niyatini bilganimiz zahoti uni bu yerdan haydab chiqaraylik deyishdi. Faqat mengina bu g'oyaga qarshi edim. Shuning uchun bu haqda hatto o'ylashga ham harakat qilmanglar dedim. Uning o'limi haqida xabardor bo'lgunimizcha oramizda bunday bahslar to'xtamadi. Iqtibos tugadi. Sulton o'ta adolatli, xalqparvar edi. U hojatmandlarga yordam ko'rsatar, ojizlarni himoya qilardi. U odamlarning muammolarini tinglash va Parvardigorning adolati ro'yobga chiqishi uchun qarorlar chiqarish uchun odamlarni qabul qilar. Uning qabulxonasidan hech kim haydab chiqarilmasdi. Uning huzuriga qariyalar va yordamga muhtojlardan tortib, huquqi kamsitilgan haqsizlik qurbonlarigacha olib kelishardi. Uning saroyida xalqning muammolarini hal etishga qaratilgan maxsus ijtimoiy yordam tizimi bo'lgan. Uning shaxsiy qabulidan tashqari odamlarning odil sudlov uchun yordam beruvchi shikoyatlari va hujjatlarni qabul qilish uchun ham yo'lga qo'yilgan edi. Sulton odamlarning arzi shikoyatini tinglar ekan, muammoni anglash uchun har bir odamning arziga quloq solardi. Hujjatlardan ma'lum bo'lishicha, Ibn Zuhayr ismli kishi sultonning jiyani bo'lmish Taqiyuddinning o'ziga haqsizlik qilgani ustidan shikoyat bilan kelgan. Sulton jiyanni qanchalar suyib ehtirom ko'rsatmasin, ayab o'tirmadi va Taqiyuddin mahkamaga tortildi. Yana shunday voqea ham bo'lgan. Bir qariya sultonning o'zidan shikoyat qilib keldi. Mahkama jarayonida ma'lum bo'lishicha qariya nohaq ekan. U shunchaki sultonning odamlarga mehribonligini tekshirib ko'rmoqchi bo'lgan ekan. Shunda Salohiddin, unda boshqacha ish tutamiz dedi va qariyaga hadiyalar berdi. Bu bilan u o'zining noyob oliy janobligi va saxiyligi xislatlarini yana bir bor namoyon qildi. Saxiylik Salohiddinning boshqalardan ajratib turadigan xislatlaridan biri edi. Uning boyligi ko'p edi, ammo u vafotidan so'ng bir necha dirham pul va bitta quyma oltin meros qoldirgani aytiladi. Uning saxiyligi chegara bilmas edi. Sulton yordamchilaridan birining aytishicha, Quddus egallaganidan keyin nasroniylarning elchilariga sovg'alar berish uchun o'ziga qarashli yerni sotishga majbur bo'lgan ekan. Chunki bor pulini odamlarga tarqatib yuborib, sovg'a uchun puli qolmagan ekan. U odamlar so'raganidan ko'prog'ini berar, hatto ikkinchi bor narsa so'rab kelganlarni ham quruq qaytarmas edi. Hech kim uning "Axir u oldinroq yordam olgandi-ku" deganini eshitgan emas. Hech kim uning huzuridan quruq qo'l bilan qaytgan emas. Bir kuni devon boshlig'i: "Biz bir shaharda sulton hadiya qilgan otlarning sonini yozib borardik. Ularning adadi oxiri 10 mingdan oshib ketdi. Ammo uning bu saxovat peshaligidan o'z boyligini ko'paytirish yo'lida foydalanganlar ham chiqqan."
sabr, bardosh bobida ham Salohiddin Ayyubiyga teng keladigani bo'lmagan. 1189-yili Akra tekisligidagi dushman qarshisida chodir tikdi. Yurish paytida u xastalanib, hamma yog'i toshma toshib ketdi. Ammo u og'riqlarga dosh berar, o'z vazifasini qoyillatib bajarish payida bo'lardi. U ertadan kechgacha egardan tushmay qo'shinni aylanib chiqish va boshqarishni kanda qilmasdi. Bu paytda vaziyatning qaltisligiga, og'riqlarga sabr bilan chidar va shunday derdi: "Egar ustidaligimda og'riqni his qilmayman. Undan tushishim bilangina u o'zining borligini bildirib qo'yadi", derdi. Sulton Salohiddin muruvvati hammaga, hatto ayb qilganlarga ham birday oliy janoblik ko'rsatishi bilan boshqa hukmdorlardan tamoman farqlanadi. Uning yordamchilaridan birining hikoya qilishicha, u bir kuni tasodifan hukmdorning oyog'ini bosib olibdi. Bunga javoban hukmdor tabassum qilib qo'ya qolibdi. Sultondan yordam so'rab kelganlar ba'zan noroziliklarini bildirib, ba'zan qo'pollik ham qilishardi. U bunga javoban faqat kulib qo'yar, so'zlarini oxirigacha tinglardi. Uning axloqi halimlik va samimiyligidan iborat edi. Sulton bilan qo'rqmasdan yoqimli suhbat qurish, o'z fikrini anglatish mumkin bo'lgan. U g'ambodalarga tasalli berar, musibat zadalarining dardini eshitar va ovutar. Hammasiga maslahat berar va yoki yordamini ayamas edi. Hech kim uning biror marta yomon so'zlarini gapirganini yoki man etilgan narsalarga qo'l urganiga guvoh bo'lmagan. Ulkan saltanatning odil hukmdori Muzaffar Sarkarda Salohiddin Ayyubiy ana shunday ajoyib inson edi.